Dildora, bugungi ishbilarmon dehqon fermerlarimiz nafaqat mahalliy meva-sabzavotlarni yetishtirib chetga eksport qilmoqda, balki xorijning xaridorgir mevalarini o'zimizda yetishtirishni yo'lga qo'yyapti. İslom, o'zimizda yetishtirilgan chilon juydani eshitgansiz, balki tatib ham ko'rgandirsiz. Albatta, albatta. Xitoyning unabisi esa mana qo'limda ko'rib turganingizdek, aksincha posti juda ham yupqa bo'ladi. Shu bilan birga juda shifobaxsh hisoblanadi. Toshkent Davlat Agrar Universiteti bog'ida ushbu o'simlik sinov tariqasida ko'paytirilmoqda. Demak, bu haqdagi kengroq ma'lumotlarni lavhamiz orqali olamiz. Marhamat. Bu mevaning ilmiy nomi unabi. Xalq ichida esa uni chilon jiyda deyishadi. Ko'rinishidan jiydani eslatsa-da, hajmi va xususiyatiga ko'ra tubdan farq qiladi. Toshkent Davlat Agrar Universitetining olimlari bu mevaning yangi navlarini Xitoydan olib kelishgan va o'zimizning iqlim sharoitimizga moslashtirishyapti. Avvallari bizda ko'chatini olib kelardi bu yerdan. Olib kelingan ko'chatlar ham Xitoydan import bo'lib kirib keladi bizga ko'proq. Asosan chetdan olib kelinmoqda. Bu eng ko'p anaqasi bizga yo'lda kelguncha juda katta haliga nima deydi, sovuq kunlarga to'g'ri kelib qolardi, boshqa bo'lardi, sovuq urush holatlari ko'chatni 50% ham ko'karmasdan juda qiyinchiliklar tug'dirardi. Biz hozir Xitoy bilan shu manaqani qildikki, kelishdikki, mana shu unabilarni 16 xil navini olib kelib, biz hozir O'zbekistonda ilk bor mana shu axborot maslahat markazimizda uni yetishtirish texnologiyalarini ishlab chiqdik. Xitoydan olib kelmasdan shu o'zimizda, demak, shuni ko'chatini yetishtirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Eng quvonarlisi bu meva issiqqa ham, sovuqqa ham, suvsizlikka ham chidamli ekan. Bizda O'zbekistonda o'zi asosan 2 unabi chilonjidani 2tagina navi ko'proq yetishtiriladi. Bu yerda hozir ko'rib turganingizda ko'chatzorimizda 16 ta yangi nav bor. Mana bu yerda hozir ko'rishingiz mumkin 2 yillik ko'chatimizni, bu 2 yillik ko'chatimiz payvand qilingan, 1 yilida xuddi mana pastki qismida yovvoyi shakli turibdi. O'sha yovvoyi shaklida olib kelingan payvand ustlar yovvoyi urug'idan yetishtirilgan ko'chatlarga payvand qilinadi. Payvand qilingandan keyin 2 yilda, bular 3 yildan o'zi hosil nishonlarini boshlaydi. Mana bu yerda ko'rgan bo'lsanglar, bizada bilamizki, an'anaviy usulda o'sha unabilarimiz 6-7-8 metrgacha balandlikda o'sishadi. Bularning asosiy maqsadi mana bu yerda kesib namuna qilib ko'rsatilgan 15-20 yilgacha 2 metr atrofida bo'ladi. Chilon jiydadan xalqda bovatda keng foydalaniladi. Shifokorlarning fikricha, bu meva qon bosimini tushirish, jigar, buyrak, astma va turli toshmalar, yo'tal kasalliklarida shifosi yaxshi. Ilmiy manbalarda aytilishicha, undagi rutan moddasi qon tomirlarini kengaytirib, devorchalarni mustahkamlaydi. Unabi ko'chatlarini asosan urug'idan yetishtirganmiz bu yerda. 1 yilda o'sha olib kelinib, urug'idan yetishtirilgan ko'chatlar 2 yilda payvand qilingan. O'sha urug' ham, payvand ustlari ham Xitoy Xalq Respublikasi o'sha Sinzan Akademiyasidagi professor o'qituvchilar tomonidan olib kelishgan. Xitoylik mutaxassislarning o'zlari tavsiya qilishi, o'sha yovvoyi bo'lganligini hisobidan, komponentlarni o'ziga juda ham ko'p to'plaganligi hisobidan juda ham foydali hisoblanadi. Madaniysichi? Madaniysi iste'mol uchun yaroqli bo'lgan, boshqa taraflar bilan foydali, lekin qon bosimi uchun mana bunisi. Bu dorivorlik jihati. Madaniysi biz o'zimizni chilon jiydalarga o'xshar ekanda. Xuddi shunaqa. Xuddi shunaqa, lekin shakllari har xil, kimyoviy tarkibi bir-biridan tubdan farq qiladi. Chunki juda ham yangilangan komponentlari ko'proq.